samarqandda yo'l transport hodisasida yo'lovchi halok bo'ldi qoidalarni buzib tezlikni oshirgan Cobalt samarqandda Cobalt va yuk mashinasi ishtirokidagi yo'l transport hodisasi inson o'limiga sabab bo'ldi bu haqda viloyat ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi hodisa pastdarg'on tumanidan o'tuvchi 4 p qirq avtomobil yo'lining 15 beshinchi kilometrida sodir bo'lgan tezlikni me'yordan oshirib harakatlanib kelgan cobalt qayrilib olmoqchi bo'lgan yuk mashinasining orqa tomoniga kelib urilgan oqibatda kobaltda yo'lovchi sifatida ketayotgan shaxs hodisa joyida vafot etgan haydovchi esa tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan qayd etilishicha holat yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda